Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga tashrif buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfovda. Rossiya Mudofaa vazirligini 24 oktyabr kungi yangi bayonotiga ko'ra, Kiyev o'tgan hafta aytilgan jirkanch bombasini Rossiyan emas, balki o'z hududida portlatishni rejalashtirgan va shu yo'l orqali u Rossiyani dunyo nigohida terroristik davlatga aylantirmoqchi. Eng qizig'i shuki, Rossiya tashqi razvedkasining tasdiqlangan axborotiga ko'ra, mazkur bombani Ukraina, Britaniya yordamida aniqrog'i britaniyalik mutaxassislar yordamida tayyorlamoqda. Agar Rossiya Mudofaa vazirligining rasmiy bayonotiga ishonadigan bo'lsak, mazkur ommaviy qirg'in quroli yaqin kunlarda tayyor bo'ladi va u tayyorgarlikni eng so'nggi bosqichida turibdi. Xuddi shu bomba bo'yicha Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovni ma'lum qilishiga ko'ra, Ukraina bu turdagi ishga hech kimga ishonib qo'l urmagani ma'qul. Sababi Rossiya uning bu harakati nafaqat 10 yoki 20 yil balki 100 yildan keyin ham kechirmaydi va jirkanch bomba ishiga aralashganlarni barchasi so'zsiz jazolanadi. Vladimir Putinning matbuot kotibi Dmitriy Peskovni 24 oktyabr kungi bayonotiga ko'ra esa prezident Putin bu maxfiy axborotni birinchi bo'lib eshitgan zahoti Mudofaa vazirligining radioaktiv moddalar bilan ishlash bo'limiga 24 soat tayyor turishga buyruq bergan. Bundan kelib chiqadiki, jirkanch bomba xabari shunchaki mishmish yoki fake emas. Endi Igor Konashenkovni Ukraina hujumlari bo'yicha 24 oktyabr kuni bergan hayratlanarli axborotiga e'tiboringizni qaratamiz. Gap shundaki, Igor Konashenkovni urg'u berishiga ko'ra, Ukraina urushi boshlangan 24 fevral kunidan buyon Ukraina qurolli kuchlari Zaporojyedagi atom elektr stansiyasiga umumiy sonlarda 39 marta raketalar orqali zarba bergan va uning bu zarbalari xuddi shu tartibda davom etadigan bo'lsa, u holda ikkinchi Chernobyl fojiasidan qochishni umuman imkoni yo'q. Bundan ham fojiaviy tomoni shundaki, mazkur atom elektr stansiyasiga zarba oqibatida tarqaladigan eng katta radiatsiya Yevropaga boradi va Yevropa ham endi o'z aholisini nurlanishdan himoya qilish uchun harakat boshlamog'i darkor. Endi esa dunyoni deyarli barcha olimi orzu qiladigan Nobel mukofotini sohibi Oxford oliygohining faxriy doktori, iqtisodchi Paul Krugmanni 24 oktyabr kuni jahon tanigan New York Timesda chop qilingan Qo'shma Shtatlarni Ukraina sababli parcha-parcha bo'lib ketishiga aloqador maqolaga to'xtalamiz. Paul Krugmanni yozishiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari o'z tarixida juda ko'p urushlarda ishtirok etdi va tan olish kerakki, u bu urushlarni 80% dan ortig'ini faqat va faqat o'z foydasiga g'alaba bilan yakunladi. Ammo olim Paul Krugmanning tahliliy natijalariga ko'ra, hozir davom etayotgan Ukraina urushi mazkur davlat tarixidagi uning ishtirok etgan eng so'nggi urushi bo'ladi. Sababi Qo'shma Shtatlar deb nomlangan davlat Ukraina urushi bilan birga yakun topadi. Nobel mukofoti sohibi Paul Krugman o'zini bu darajadagi vahimali tahlilini shunday izohlagan. Amerika Qo'shma Shtatlari iqtisodiyoti yillar davomida barqarorlikni yo'qotgan edi. Ukraina urushi esa o'sha barqarorlik yo'qolgan iqtisodiyotni butunlay dafn qildi. Paul Krugmanning xulosasiga ko'ra, Qo'shma Shtatlarning ichkarisida benzin narxini ko'tarilishi bu mamlakatdagi demokratiyani butunlay tugatilishi bilan qiyoslanadi. Tabiiyki, olimning fikriga ko'ra, Oq uyni siyosatida bir dona ham yetuk iqtisodchi olim yo'q. Har holda Baydenning yaqinlari ichida bunday odamni o'zi yo'q. Qolaversa, Paul Krugmanning qayd qilishiga ko'ra, Putin shu kunga qadar hech bir
bir prezident eplolmagan ishni qildi. Ya'ni u arablarni neft qazib olishni qisqartirishga ko'ndirdi. Bu esa Paul Krugmanga ko'ra hali arablar neftga egalik qila boshlagan kundan buyon kuzatilmagan holat. Ya'ni birinchisi, arablar Paul Krugmanning tahliliga ko'ra Putinni Qo'shma Shtatlarni parchalab yuborish to'g'risidagi taklifini 100% qabul qilgan va aynan shu boisdan ham ular hech ikkilanmasdan neft qazib olishni qisqartirgan. Bu esa Qo'shma Shtatlar neft zaxirasini 1984-yilgi ahvolga keltirgan. Yetmaganday endi bu yog'iga Qo'shma Shtatlar boshqa davlatlardagi muammolarni qo'yib, o'z aholisi ehtiyoji uchun zaxiradan yana neft olishga majbur bo'ladi. Endi esa Fransiyaning sobiq prezidenti Nikola Sarkozini Le Journal Dimanche'ga bergan intervyusida aytgan kerakli xabarga o'tamiz. Nikola Sarkozini aytishiga ko'ra, Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlarni barchasi ittifoqqa qo'shilganda imzo chekkan hujjatlarni birma-bir ko'rib chiqish kerak va o'sha hujjatlarni hech birida Ursula von der Leyenga qurol sotib olishga ruxsat berilgan emas. Demak, Yevropa ittifoqi o'z nizomini juda ko'p vaqtdan buyon buzib kelmoqda. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.